Agar da siz dunyo tanigan ijodkor bo'lmoqchi bo'lsangiz, demak 3ta qoidaga amal qilishingiz shart. Eng birinchisi, sizni hamisha oddiy xalq tanish kerak. Ikkinchisi, siz juda ham kamtarin bo'lishingiz kerak. Uchinchisi esa, sizni o'z shaxsiy yulduzingiz mana shu yerda Gollivudda bo'lishi shart. Charli Chaplin dunyodagi eng mashhur kinoaktyorlardan biri. Hurmatli do'stlar, biz hozirda siz bilan birgalikda Gollivudda, Los-Anjelesda, Kaliforniya shtati Amerika Qo'shma Shtatlaridamiz. Va bu yerda esa Gollivudskaya alleya slavy deyishadi. Bu yerda barcha dunyo tanigan ijodkorlarni, yulduzlarni ko'rishimiz mumkin. Mana marhamat, misol uchun meni oldimda Celine Dion yulduzi. Mana. Endi bu yerda barcha yulduzlar 5ta toifadan iborat. Eng birinchisi bu kinoaktyorlar. Marhamat, masalan, mana eng yaxshi ko'rgan kinoaktrisalarimdan biri bu Michelle Pfeiffer. Agarda kinoaktyorlar kategoriyasini o'ylamoqchi bo'lsangiz, mana shunda, demak, mana ko'rib turibsizlar, kamerani biz ko'rishimiz mumkin. Bu aynan kinoaktyor sohasi degani bu eng birinchi toifa va aynan kinoaktyorlardan 47% dan iborat mana shu yerda barcha turgan yulduzlar. Bu yerda esa 2,5 mingdan ortiq yulduzlar bor. Keyingi, ikkinchi kategoriya bu mana bunda diktofonni ko'rib turibsizlar. Bu radio sohasidagi yulduzlar. Radio sohasida faqatgina 10% yulduzlar bor xolos. Keyingi kategoriya bu mana bunda televizorda ko'rib turibsizlar. Bu seriali yulduzlar. Ular atigi 24% dan iborat. Va eng demak mashhurlardan va eng ko'zga ko'ringanlardan o'sha kategoriyani deymiz. Bizda 2ta kategoriya qolib ketdi. Bu agarda bunda plastinkani ko'rib qolsangiz, ya'ni plastinka degani bu ashulla demak kategoriyasidan hisoblanadi va o'sha ashulla kategoriyasidan bu yerda o'sha barcha san'atkorlar bor. O'sha bu 4-chi kategoriya deb hisoblanadi. Endi ashulladan tashqari 5-chisi bu maskalarni ko'rishingiz mumkin. U teatr sohasidagi san'atkorlar. Demak, thank you very much, but it is a very serious movie. Oh, it's a yes. Private video, right? Yeah, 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 yeah. Okay, let me see thank you. Thank you very much. Much appreciated. You're doing right. You ain't doing well, right. You gotta get it. Okay. Good. Hi, how are you? Hi. Hi, hi. You will become very popular. I'm from popular. Los Angeles, California. Really? Where? Okay. Fuck that video. Okay. Follow me on Instagram. It's pinkparadise_LA. Pink, P-I-N-K, paradise_LA. Definitely. Thank you. In Uzbekistan. Uzbekistan. Yeah, Uzbekistan. Thank you. Okay, good luck. Nice to meet you. Thank you very much. My pleasure. Nice to meet you guys too. Thank you. Scooby-Doo, Papa. Thank you. Scooby-Doo. Mana shu qilayim bo'lib turadi, e'tibor bermaymiz. Demak, 4-chi kategoriyamiz bu muzika bo'lsa, 5-chi kategoriya bu teatr sohasi. Teatr sohasi bu yerda 84-chi yilda ochilgan xolos, lekin butun mana shu demak Gollivud alleya slavy 1958 yilda tashkil topgan edi. Ya'ni 1984 yilda bu yerda 5-chi kategoriya teatr sohasi qo'shilgan edi. Ular aynan shu teatr sohasidagi san'atkorlar bu yerda juda ham kam, atigi 2%. Lekin hozirda sizlarga mana e'tibor bergan bo'lsangiz, hamma yulduzlar yerda joylashgan, to'g'rimi? Lekin bittagina yulduz 2,5 mingta yulduzning ichida devorga ilingan xolos. Bu dunyodagi eng mashhur bokschilardan biri Muhammad Alining yulduzi. Marhamat. Muhammad Ali yulduzini bu yerga qo'yishmoqchi bo'lgan paytda Muhammad Ali aytganki, agarda meni yulduzim yerda bo'ladigan bo'lsa, men bu narsaga ruxsat bermayman. Nima uchun? Chunki ularni ismlari aynan Muhammad alayhissalom payg'ambar ismlari. Shuning uchun ham mumkin emas. Chunki bu yerda odamlar yurishadi, bosib yurishadi mana ismimni. Bu narsa to'g'ri kelmaydi bizning dinimizga, ya'ni islom diniga. Va u bitta shart qo'ygan. Agarda meni yulduzimni qo'ysanglar, demak faqat devorda bo'lishi shart. Va mana marhamat, o'sha 2,5 mingta yulduz ichidan faqatgina bittasi shu yerda. Endi e'tibor beringlar, bu yerda mana maskalarni ko'rib turibsizlar. O'zoqsida bir kichkina shunaqa bir janjal bo'lgan desa ham bo'ladi. Chunki bu yerda savol tug'ilgan. Axir Muhammad Ali kinoaktyor emas-ku, televizion aktyor emas-ku, radio boshlovchi emas, ashulachi emas, teatral aktyor emas. Nima uchun uning yulduzi bu yerda bo'lishi kerak? Shunda bu yerda o'sha asosiy tashkilotchilari bor, bu palata deyiladi. O'shalar aytganki, sizlar boksni tomosha qilayotgan paytingizda bu ham bir
haligi teatralniy postanovkaga o'xshagan narsa-ku. Shuning uchun teatr sohasida deb Muhammad Aliga mana shu yulduzni berishgan edi. Endi hozirda dunyoda o'sha ashulla nuqtai nazardan eng mashhur ijodkorni yulduziga biz yaqinlashmoqdamiz. Ko'plab muxlislar iltimos qilishgan edi. Aynan o'sha yulduzni ko'rsatib berishgan. Endi undan oldin albatta Ricky Martin, marhamat. Aktyor. No, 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 camera. Okay. Dobro, nasim Shunaqa. Robin Williams, o'rtoqlar. Mana ko'rib turibsizlar, Godzilla deb yozilgan. Demak, mana Godzilla ham kino yulduz hisoblanadi, chunki bu yerda 1978-yildan beri mult qahramonlari, kino qahramonlarini ismlari ham shu yerda qo'yilishi boshlangan. Chunki ular ham yulduzlar, ular ham o'z muxlislari bor, shuning uchun masalan bu yerda Mickey Mouse yulduzi bor. Donald Duck yoki Belosinska Senku nomi hammasi. Bu yerda esa Quentin Tarantino va eng hurmat qilgan kinorejissyor hamda kinoaktyor va prodyuserlardan biri. Davom etamiz yulduzlarni tomosha qilishni. Sizlarni eng men hurmat qilgan bir san'atkorni oldiga olib kelmoqchiman. Mana bu yerda Elton John. Marhamat. Men uchun nomer 1 bo'lgan kinoaktyor, buni albatta taniysizlar, Jack Nicholson. Jack Nicholsonni ko'plab kinolari bor, lekin men eng hurmat qilgan kino, o'sha eng mazza qilib tomosha qiladigan kinoim bu One Flew Over the Cuckoo's Nest, ya'ni Polyot над гнездом кукушки. O'sha kinoda, agar esingizda bo'lsa. Barbara Streisand. O'zbekistonda aynan Jack Nicholson meni hayotimni yaxshi tomonga o'zgartirgan desa ham bo'ladi. Chunki afsuski bu yer yopiq, lekin bu yerda mana ko'rib turibsizlar. Mana Eddie Murphy, bu yerda tepada Michael Jackson ko'pchilik, demak, o'z mana shunda qo'llarini qo'yib, oyoq izlarini qo'yib, dastxatlarini qoldirgan. Xitoy teatri juda mashhur. Demak, nima uchun mana Mickey Mouse, buni oldin aytib o'tganimdek, mult qahramon, buni ham yulduzi bu yerda bor. Mana endi esa butun dunyo tanigan number 1 san'atkorlardan biri bu albatta Michael Jackson, uni yulduzi. Marhamat. Demak, bu yerda ko'plab adashlar bor. Ikkita Michael Jackson bor. Birinchisi bu biz tanigan mana shu estrada yulduzi Michael Jackson, ikkinchisi esa bu radio ведущий Michael Jackson bor. Demak, Michael Jackson olamdan o'tgan paytda Bruce Lee'ni ko'rib tursam. Michael Jackson olamdan o'tgan paytda ikkinchi Michael Jackson, ya'ni radio ведущийni yulduziga ko'plab odamlar shamlar, sovg'alar, qolaversa gullar qo'yishgan. Adashib qolishgan-da qaysi bir Michael Jacksonligi. Va o'sha paytda o'sha radio ведущий o'zini, demak, blogida shunday yozganki, agarda haqiqiy o'sha biz tanigan Michael Jacksonni qaytib kelishida shu narsa yordam bersa, ya'ni uni yulduziga o'sha shamlar gullar qo'yilgani, demak, men roziman, mayli bemalol men tirik bo'lsam ham shunaqa gullarni qo'yishsa mayli, men roziman deb aytgan. Lekin afsuski, bu narsa uni qaytib kelishda umuman yordam bermagan va yordam bermaydi ham. Mana endi esa mana Hugh Jackman. Bu yerda kosmonavtlarni yulduzlari ham bor. 1969-yilda Amerika kosmonavtlari Neil Armstrong boshchiligida oyga borishgan paytda
Bu ham qahramonona bir xizmat bo'lgan Amerika xalqining oldida va shuning uchun ham barcha kosmonavtlarni qolaversa o'sha Apollon 11 programmasining yulduzi ham mana shu yerda bor. Lekin sizlarga hozir eng asosiy yulduzni ko'rsatmoqchiman. Bu yulduzi demak bir prinsipi bor desigan bo'ladi, yaxshi niyat. Mana shu yulduz. Nimani bu to'qib tursa? Kim ismi? Mana yaxshilab qarasanglar yozilgan, mana qaranglar. Mana qaranglar. Otabek Mahkamov. Ko'rmayapsizmi? Xudo xolasi yaqinda ko'rasizlar. Agarda jiddiy qilib aytadigan bo'lsam, bu yulduz hozircha vakant. Bu yerda bitta ham ism yo'q. Lekin xudo xolasa yaqin kelajakda bir yaxshi niyat qo'ymoqchiman. Men ham harakat qilmoqchiman qolaversa. Agar sizlar meni duo qilib tursanglar, menga omad tilasanglar va mana shu videoga men agar 1000 dan ortiq like oladigan bo'lsam, demak albatta xudo xohlasa yaqin kelajakda meni ismim ham mana shu yerda, mana shu yulduzda bo'ladi. Yaxshi niyat. Chadi. Yaxshi niyat yarim qaror. Ikkita yaxshi niyat tsiyoga qaror. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqdi degan umiddaman va iltimos o'z like'larni ayamaysizlar degan umiddaman. Iltimos dislike'lar bilan adashtirib yubormanglar. Va mana shu Gollivud Aliya Slava to'g'risida yana nimalarni bilmoqchisizlar? Kimlarning yulduzlarini ko'rmoqchisizlar? O'shalarning ismlarini iltimos ushbu videoni tagida qoldiringlar. Men har birini o'qib, har biriga javob berishga harakat qilaman va o'sha sizlarning tiligiga qarab, o'sha sharhlarga qarab yana yangi video qilishim mumkin mana shu Aliya to'g'risida. Mr. Otabek TV kanaliga albatta obuna bo'lasizlar degan umiddaman va ushbu kanal orqali undan-da qiziqarli videolarni birgalikda tomosha qilamiz va xudo xolasa mana shunaqangi mana shu yulduzlar berilayotgan paytda har bir san'atkor buni oldin aytib o'tgandek shu yulduzni oldida turish shart va shu yulduzni ochirish marosimida qatnashish shart. Ushbu marosimda xudo xolasa mana shu yulduzni olayotgan paytimda barchalarni taklif qilib qolaman. Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha.